sizlarni mana shu hushyorlikka chaqirishimizdan maqsad sizlarni shu yo'l harakat qoidalariga amal qilgan holda boshqarishlaringda yo'l belgilariga tunda ikkinchi yarmida o'tgan vaqtda masalan viloyatlar aro chiqayotgan vaqtlaringa yipiq maskanlariga borib yo yon atrofda yo yo'lda bir harakat ishtirokchisi xalaqit bermaydigan joyda yo'l chetida bir soat yarim soat dam olib olishlaringga Qashqadaryoda bo'lyapti 6 kishi Farg'onada bo'lyapti 7 kishi 21 kishi nechi kishi otasiz qoldi nechi kishi onasiz qoldi nechi kishi bir umrda majruh bo'lib qoldi haydovchilarga yetkazmasak bu vijdon azobida bo'lamizda nimaga vijdon azobida bo'lamiz shuni biz ko'ryapmiz shuni biz eshityapmiz sizlar Qoraqalpoqda bo'lganda eshitmaysizlar televizordan bir qanday ko'rsatib qolishi mumkin avvalambor assalomu alaykum hammaga endi hayatlar bilan kelgan boshlig'imiz aytib o'tyapti haqiqatdan ham yig'ilish tadbir bejizga o'tkazilmayapti mana hayit bayrami misol uchun dam olish kuni lekin mana ko'ryapsizlar ko'chada hozir yo'l umuman davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati sohasida ishlaydigan hamma xodim ko'chada tikyotib turibmiz kechayu kunduz buni misol uchun bu bilan biz minnat qilish yo boshqa narsa bu narsadan yiroqdamiz biz xizmat vazifamiz qilib kelganmiz bundan keyin ham qilishga tayyormiz qilamiz xizmatimiz chunki sabab shunday bo'lyaptiki so'nggi vaqtlarda yo'l transport hodisalari yana avtoavariyalar nihoyatda ko'payib ketdi odam o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisalari endi eng asosiysi bizni viloyatimiz miqyosida to'xtalib o'tadigan bo'lsak asosiy o'sha yo'l transport hodisasiga sababchi bo'layotgan bu holat haydovchilarimizni o'sha belgilangan harakat tezligidan yuqori tezlikda harakatlanishi bo'lyapti ko'chalarda hammamiz bilamiz aholi yashash joyida misol uchun 70 km deyish kerak maktab bog'chalarni oldida misol uchun 30 km 50 km znak turibdi o'sha belgilangan tezlikda haydasak falokat bo'lib qoladigan taqdirda ham bo'lsa oldingizga misol uchun to'satdan bo'lishi mumkin bu hayot yosh bola yugurib chiqib ketib qolishi mumkin boshqa qilishi mumkin turtib ketilgan taqdirda ham u o'lim bilan yakun topmaydida o'sha tezlik bekor qo'yilmagan o'sha cheklov o'lim bilan yakun topmaydi lekin bizda shu tezlikka amal qilmasligi sababli mana shunday ko'ngilsiz hodisalar ko'p bo'lyapti o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari bizni viloyatimizda shu tahlil olib borilganda 20 yoshdan o'sha 32 yoshgacha bo'lgan oraliqdagi yoshdagi haydovchilarimiz tomonidan sodir qilinyapti undan tashqari haydovchilik guvohnomasiga olganiga hech qaysiniki o'sha 5 yildan oshmagan 3 yil 1 yil 3 oy denovda o'sha ijtimoiy tarmoqda ham ommaviy axborot vositalarida televizorda ham ko'rsatdik denovda mana 2021 yil 10 mart kuni haydovchilik guvohnomasini olyapti 2001 yilmi bola edi adashmasam otasi man o'g'lim moshinani beryapti kaltini hayda deyapti qo'shnisini zaksiga haydab chiqyapti ko'chaga boryapti 5 toshdan mindirib olgan zaksda o'yin qilaman deyapti tezlikni oshirib borib ko'prikni ustuniga urilib ag'darilib ariqqa tushdi o'zi o'ldi bolani haydovchini undan tashqari yonidan yana bitta o'rtog'i o'ldi 6 kunlik 16 mart kuni bo'lyapti 6 kunlik haydovchi mana o'lib ketdi o'zi bilan yana bir kishini olib ketdi yoshi kattalardan sizlardan ham talab ham iltimos sizlar ko'pni ko'rgansizlar ancha malakalaring bor yoshlar keladi mana saflaringga kundan kun misol uchun yosh haydovchilar kelib qo'shilyapti tanbeh beringlar boshqa viloyatga boradigan haydovchilarimiz mana endi yangi tizim o'sha joriy etildi bizda o'sha darbon postdan chiqasizlar to'g'rimi darbon postdan chiqyapsizlar o'sha bizda postlar to'liq kompyuterlashtirilgan jihozlangan kameralar har bitta o'sha chiqayotgan avtomashinani kompyuter o'ziga fiksatsiya qilib oladi registratsiyadan o'tadi o'sha soatda vaqti soat nechida chiqib ketyapti o'sha nazoratga turadi butun respublika bo'yicha bu tizim ishga tushdi chunki uxlab qolib boryaptidagi 4 ta odamni ko'rib uxlamasdan qaytib kelib yo'lda uxlab qolib o'ldirib yuboryapti odamlarni 1 may kunidan 31 may kuniga qadar viloyatimiz miqyosida o'sha piyodalarni harakat xavfsizligi oyligi ketyapti mana shu oylikda ham faol ishtirok etishlarini so'rab qolamiz radio ministri